Haqiqalarda ko'p gapiramiz. Alhamdulillah buni gapirdik. Albatta buni ta'siri bo'ldi, lekin ba'zi uchrab qoladi. Ko'p takrorlaydigan oyatlarimizdan bittasi: A'ud billahi minash shaytonir rojim. Lillahi mulkus samawati wal ard. Yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha inasa. Ya'ni yer osmondagi mulk Allohniki. Xohlaganini yaratadi. Kimga xohlasa qiz, kimga xohlasa o'g'il beradi deydi. Jahiliyatdagi insonlarning hayoti, ularning hukmi shu darajada insonlik chegarasidan chiqib ketgach, Qur'on nozil bo'ldi va Qur'onda aynan ularni tarbiyalash borasida ayollar haqida gap ketdi. Alloh Qur'oni Karimda aytayapti: "Bilib qo'yinglar, osmon yer uning mulki meniki. Men xohlagan narsamni yarataman." deb farzand berish borasida xohlaganimga qiz farzand beraman deb Alloh taolo ayollarga nisbatan daraja qanaqa ekanligini Qur'on orqali bildirib qo'ydi. Birinchi o'g'il kelmagan, birinchi qiz kelgan. Ana shu ma'noda hadislardan, ushbu oyatdan kelib chiqib ulamolar aytadiki, kimning kim birinchi farzandi qiz bo'lsa, uni xonadonida barakot bo'ladi. Chunki Qur'onda Alloh taolo xohlaganimga qiz beraman deb qizdan boshladi deb xulosa qilishgan. Alloh taolo insonni yaratdi va boshqa jonzotlardan mukarram qildi. Bu mukarramlikda ayol ham erkak ka sherikdir. Alloh taolo marhamat qiladi. A'ud billahi minash shaytonir rojim. Wa laqad karramna bani adam. Dar haqiqat biz odam farzandini aziz va mukarram qildik. Dunyoda nima borki bizni ko'zimizni lol qoldirsin? Nima yeydigan narsa borki ta'mi bilan bizni o'ziga mahliyo qilsin? Qanday dunyo matohi bo'lmasin, inson u narsalardan ustun bo'lib turaveradi. Chiroyli narsadan ham inson chiroyli bo'lib turaveradi. Qimmat narsalardan ham insonning qadri baland bo'lib turaveradi. Va hokazo va hokazo. Alloh taolo o'zi Qur'onda aytayapti. Bir ko'rinmas, rangi qora, o'zi qarib qolgan bir inson, suvni tagidagi 1 million dollar turadigan toshdan qadr baland. U inson insonlarning o'rtasida qadri bo'lmasa ham, Allohning huzurida haligi insonning qadri qimmatbaho toshdan ustun turadi. Endi odam deganda ham erkak ham ayol. Demak, Alloh taolo bu oyati bilan: "Ey bandalarim, men odamni mukarram qildim, ya'ni sizlarni hamma narsadan mukarram, go'zal qildim." degandan murod sizlarni ham ayollarni ham degan deb mufassirlarimiz tafsir qilishadilar. Ba'zi shar'iy istisnolarni hisobga olmaganda ayol kishi erkaklar bilan barobar dinga amal qiladi. Masalan, biz namoz o'qiymiz, bizga farz, ayollarimizga ham farz. Roza tutamiz, ahlimizga ham farz. Boy bo'lsak zakot beramiz, agar ayolimiz boy bo'lsa, ayolimiz o'zi uchun zakot beradi, u uchun ham farz. Imkon topsa, shar'iy qoidalarga to'g'ri kelsa haj qilish unga farz. Demak, ayol degani faqatgina uyda erini xizmatini qiladi, kiyimini yuvib taridi, bolalarni dunyoga keltiradi, tarbiya qildiradi, bo'ldi degani emas. Dinda Alloh taolo buyurgan ibodatlar ba'zisi istisno bo'lgan holatda ayollar erkak bilan barobar. Juma namoz farz emas, lekin ular peshin o'qiydi. Ramazon ro'zasida kasal bo'lmasa, homilador bo'lmasa, uzrli bo'lmasa, emizikli bo'lmasa, bizga qanday farz bo'lsa, ularga ham farz. Agar ba'zi bir ayollarni tillosi ko'p bo'lishi mumkin, dunyosi ko'p bo'lishi mumkin, tijoratchi bo'lishi mumkin. Demak, u uchun alohida farz zakot berish yoki qurbonlik qilish. Hajga imkoniyati bor, erkakka qanday farz bo'lsa, ayolga ham xuddi shunday farz, faqat o'sha mahram asosida yoki keksalik vaqtida degan masallar bor.